Hammaga assalomu alaykum. Mirashevka kanaliga xush kelibsiz. Bugun OpenFight qilolmayman. OpenFight qilishimiz ham mumkin, chunki ertalab ochib qo'ygan edim, video olishga vaqtim bo'lmagan edi. Kimga taktika kerak bo'lsa, hozir 5 ta har sezon 10 ta chiqib kelaman, 20 ta ham chiqsa bo'ladi. Ko'p vaqtim bo'lmaydi manga ko'proq o'ynash uchun, o'shaning uchun mana taktika kimga kerak bo'lsa. Mana nechta chiqib, 2 8 ta. Xudo xohlasa hammasini 10 ta 10 ta qilib qo'ysam chiroyli turadi. Vaqtim bo'lsa 20 tadan qilib chiqaman. Hozir 6 ta mana Spartakada. Hali chiqmadim bittasini. Bugun ko'ramiz. Mana hozirgi sostavim mana. Ko'p manaqalari bor, ko'p ayblari bor. To'g'rilab chiqishim kerak. Dembele kimga bo'lsa zo'r o'ynaydi. Kim bo'lsa o'ynatinglar. Kimga bo'lsa mana. Lekin shu Luis o'ynaydi. Eslarni asli bu yoqqa qo'yishim kerak edi. 125 qilib qolaman. Bu umuman yaxshi o'ynamaydi. Kimga tushgan bo'lsa, tiqib yuboringlar. Hozircha o'ynab turishga bo'ladi, lekin hozircha o'ynab turishga bo'ladi, lekin uncha yaxshi o'ynamaydi bolalar. Bu ham 164, yaxshi. O'shani qiynalyapman. Beterchi normalniy. Kim manaqa singo olaman desanglar olinglar. Yaxshi o'ynab beradi, Revidan o'ynab beradigan yaxshi. Shunisi yaxshi menga. Mana hozir kimlar almashtirishim kerak? Eng tekinga bergan meni o'shani, buni, keyin o'rali, keyin Nush bilan Saliba almashtirsam 127 bo'lishi mumkin. Qani ko'ramiz kimlar kerak ekan. 128 bo'lib qolishi mumkin. Full qila olsam, qila olmasam bilmadim endi. Ikkita o'yinchi tushgan, Kivicha olishim kerak men yana. Hozir ko'ramiz. Ko'p o'yinchilar o'zi boribman-u. Mana men sevgan o'yinchilarimdan biri. Hozir ham zaxirada ko'rdinglar. Men o'shani olaman. Ko'pchilik mahorati bor ekan. O, Samanda Mulol ekan. Ashe 5 ga 5 oyog'i. Ashe zo'r, menga yoqadi. Men olaman yoshlar bilan. O, Xolid ham kelar ekan. Zo'ru. Lekin men Xolid yaxshi emas, chunki o'ynatganman, yaxshi o'ynata olmayman men. Sizlarni bilmadim. Voy, tezkor, super tezligi bilan o'yinchi. Uni ham kelsa zo'r bo'lar, kelar ekan. Kimlar bor yana? Darvish. Shuni olsam, olmasam bo'lmaydi. Ikkita mahorati bor. Aylantirib tepaga va pushka tepaga yana zarba beradi. 5 ga 5 oyoqlar bolalar. Kimga tushib qolsa omad tilayman. Men aniq olaman shuni. Talantlarini ko'pligini qaranglar. Aniq olaman men. Menga yoqdi bu o'yinchi. Oldindan yoqardi. 5 ga 5 yana 5 ga 5 bo'lishi kerak menga. Shuni ovora qolaman 120 olganimdan ko'ra. Yana kimlar kelar ekan? Bo'ldi, yo'llar kerak emas. Pul qilishga harakat qilaman, vallah. Men ligani ko'rsataman, qanaqa ligalar sizlar. Mana men FK g'alati yo'staman. Unga ham yaqinda qo'shildim, 100-liga, 17 mingta berayotgan ekan. Hozir kutyapmiz ligamiz. Dinamo nechinchi o'rinda ekanman? 105 o'ringa tushib qolamiz, 94 o'rinda edik. Zo'r ligani Dinamo bo'yicha top 100 talikka kirgan 1 milliard ekan ochkosi. Har hafta 10 mingtadan olib turaman. O'zi ozgina qoldi, men 20 mingta olmaz olishimga. Amtamida ana 11 ta yutish kerak ekan. Keyingi sezongacha qilsam bo'ladi. Bolalar qani bitta ko'ramiz. Kim mana bajaryapti? Hozir men Manchester Cityni hammasini qilib bo'ldim. Qilmaganlar uchun qilinglar. Forma beradi. 17-18 mavsumdagi zo'r formasi yoqagan. O'ynab qiyin emas o'yinlari. Mana bu yerda eng yomoni AFK 12 mingta qilib qo'yibdi. Nima qiling, mana bu ishlatib yuboraymi yoki? Menda почти 3,5 mingtam bor. Mana bitta 12 mingta alam qiladi-da hozir. Yig'olmasligim ham mumkin. Katta ehtimol bilan ishlatib yuboraman. Yaxshi jamoalar keldi. Hammasini qilib bo'lganman. Давай, sizlar uchun. Sizlar uchun nima qilaman? Musibatga bosib ko'raman. Musibatga o'ynab ko'ramizmi? Давай, o'ynab ko'ramiz. Bosdim. Qani, kim tushyapti? Mana degan ekan, oyeri ABD ekan. O'zbek bo'lsa kerak. Ko'pincha o'zbeklar bilan tushaman. Kim menga durust tashlayotgan bo'lsa, bemalol birga bir o'ynayman, bemalol. Durust tashlab o'ynayveramiz. Hozir soat sizlar uchun 12:30 da olaman. Sizlarning vaqtinglarda 2:30. Chunki men O'zbekistonda bo'lmaganligim uchun 2 soat orqada. Sizlar 2:30, hozir 2:30 deb yo'qman. Sizlar uchun. O'shaning uchun like bosib obuna bo'linglar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Obunachimiz 4K ga bo'lishga ozgina qoldi. Yo'q, sostavi kuchli ekan lekin. Hali bitta o'yin to'lig'ini qo'yaman. 5 ta yetish qolishim ham mumkin. Chunki bu sostav umuman ancha kuchsizroq Subat aka uchun. Kimda Pirlo bo'lsa lekin 5 mashq zo'r o'ynaydi. Mana bu umuman yoqmayapti. Bo'yi 1.64. Ana bosh bilan tushib qolsa ham katta vashshi bilasizlar qanaqa qiynalasizlar. Kimga tushgan bo'lsa, ana sostavga kerakli bo'lib tursa o'ynab turinglar. Men kerakli bo'lib turgani uchun o'ynatganman. Hozir Estrada bor samda o'yinchim yo'q edi, o'shaning uchun qo'yib turibman. Estradani eski joyiga qo'yaman men. Estradani zo'r qilganman. Hozircha yutyapman. Shu yerdan tepib ko'raman. Aleksandr. Lekin Kurtova ham zo'r. Petr Chech bilan Kurtova zo'r. Jiji Darumi ham kelibdi. Uni ham zo'r. Menga yoqadi, bilayim. O'zim ham bilsanglar, 1.93 dan past varatar olmayman. Bo'yi. Chunki yani bo'yi past varatarlar yaxshi tursa ham ko'p udarlarda teshiladi. Hop, Petr Chech ham bo'yi 1.96. Kerakli zo'r seyflar qaytaradi. Hozir hisob tenglashdi. Qizil bo'ldi. Hozir tenglashib bo'lishi mumkin. Yo'q. Yana bitta urib olishim kerak. Bo'ldi, yutdim. 7 qilib qo'ydim. Qani o'ynaymizmi? 10 ta qilib ko'ramiz, davay. Yana o'yinimiz teng. Nam o'zbek. Yutamiz kerak. Harakat qilaman yutishga. Sostavi kuchli ekan, lekin varatari yaxshi tur ekan varatarlarda. Ko'ramiz yutarmikanman. Video ko'p bo'lib ketgan, ko'p bo'lib ketmasligi uchun yarmini qo'yaman. To'g'ri 7, qani bitta urilichi. Oh, bilmadim negadir o'ynolmayapman. Wi-Fi ishlamay qolyapti, video otganimgami telefon qotyapti. Endi yutish kerak. YouTuberlar ham haqa yutganini ham qo'ymaydi, yutolmaganlarni ham qo'yib turaman. Men shu ataylab kesib tashlamayman. Tan olaman, unda kuchli gruppaga yaxshi o'ynadi. Balki uni yutib qo'yishim mumkin, bilmadim. Yana bosamiz. Musibatkada yaxshi o'ynaydi, xash kerak, bilan xash kerak, bilasizlar, yaxshi o'ynayman. Ruslar sostavini to'g'rilab olsam zo'r bo'lardi, yaxshiroq. Bilasizlar, men donatsiz ko'taraman akkauntimni, xohlamayman donat qilishni. O, El Clasico, Realga Barsa. Ko'ramiz kim yutarkan. Mana sostavi 126 ekan. Yaxshi, 126 bo'lsa. Robert, shu o'yinni ham oxirigacha olaman sizlar uchun. 2-2, yo'q, 9lik. Aleksandr so'rayapti. Voy, onasini yasab qoldi. Voy, yutmasam bo'lmaydi, Kurtuba. Alam qiladi, 5 ta yutishib ketsa, keyin yana o'ynashga vaqtim bo'lmay qolishi mumkin. Negadir o'ynolmayapman. Bolalar 10-10 bo'lib qoldi. Mayli, endi 6 bilan turib tursinchi hozircha. Nima qilamiz? Qashikka o'ynab olamizmi? Mayli, bitta qashikka sizlar uchun. 7 yutolmasam 7 bo'lar, yutsam 9 ta, 10 taga yaqin bo'laman. Mana FK shunaqa asabim yomon buzadi. Mana 121, 121, 118 deb ko'rsatyapti-yu. Lekin unaqa bo'lmaydi. 20 ta ulushga chiqqan. Nimasi bu? Hali men 10 taga ham chiqmagan mana shu. Hammasini 125 qilsam zo'r bo'lardi. Hozir Dembeleni ko'rasizlar, 17 kartasini yaxshi o'ynashligini. O'yin boshlansin. 124 ekan, ha, Rafinasi sirtiga qo'yib qo'ygan ekan. Da, o'yin boshlikka. Oxirigacha olib beraman sizlar uchun. Qo'lim topib qo'ydim. Pas. Давай, давай. Gol. Mana shunaqa gol bo'ladi. Harakat qilsam 9 ta qilaman. Hani unda ham jirov bor ekan, o, zo'ri. Lekin bitta aldash yoqadi menga jirovni. Qolganlari uncha emas, men uchun. Balki sizlar ko'ngilinglardir, bilmayman-u. Men uchun yaxshi o'ynamaydi. Yana bilmadim sizlarni. Ay, ursa kerak. Shunaqa jinnicha xatolarim bilan yutolmay tenglashadi. Topdan oldirib qo'ydim. Singo bor, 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 bor. Ha, Peter chiqmagan. Peter chiq, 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 chiq. Dinois so'raydim menga topdi. Himoyachi. Aysa to'rga qoldi. Endi o'zingdan ko'r. Birinchi taym 1-1 bilan tugadi. Yutishga harakat qilamiz endi. Nima qilay, Islam Prime qo'yaylikchi. O'zi Dembele ham zo'r. Vay. 65-daqiqa. Ozgina qoldi, qo'rqib ketdim, qo'lni turatdim. Shunaqa xatolarimni deb mana ham bunaqa yaxshi o'ynamagan bo'lib qolman. Qotmaydi telefon. Bitta o'yinga qotmay tur, keyin qotsang qotur. Shu o'yinga qotmay tur, yutib olay. Voy, ey. Bismillahirrohmanirrohim. Iloyim urgan. Gol. Hop, Peter chiqib 1-1 vaziyat qaytardi. O'chirgan sababim yonimda kelib qolishdi yonimga. Shu o'chirdim. Endi nima qilamiz? Anaqa vaqt o'tishim kerak, bilasizlar. Singo malades. Singo ko'rdinglarmi? Zo'r vaziyatlarni qaytaradi. Vay, penalti edi lekin. Bo'ldi, 9 ta qildim bolalar. Eng zo'r o'yinchi Singo bo'ldi. Golni urdi. Bitta gol urdi, 4 marta kapton olib qo'yibdi. Xona tulada. Bolalar, hammaga xayr. Ertagacha ko'rishguncha like bosib obuna bo'lib qo'yinglar.